Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugun biz Farg'ona Mindonoboddamiz. Ushbu xonadonimizga chiroyli qilib Lexani 15 yillik garantiyaga ega lazerni fasonda chiroyli qilib навес larni bitkazib beryapmiz. Ushbu Lexanimiz 15 yillik garantiyaga ega Qozog'iston Almatani Lexani hisoblanadi. 1 metr kvadrati o'zimizda sotuvda bor. Hozirgi kunda 115 ming so'mdan 1 metr kvadratini sotmoqdamiz. Ushbu xonadonimizga kirib kelganingizda hali ozgina ish jarayoni bor. Narigi yon tarafdagi xonadonlarimizga ham chiroyli qilib shu fasonda, lazerni fasonda, leksanli qilib навес larni bitkazib berganmiz. Ushbu xonadondan ko'rishib turib, bu xonadonga ham shunaqa навес заказ berishgan. Bu xonadonimizni umumiy maydoni 160 kvadrat maydonga ega. 1 metr kvadratini 500 ming so'mdan bitkazib berdik. Hamma mahsuloti o'zimizdan hisoblanadi. Доставка si, xizmati ham ichida chiqadi. Narigi xonadonimizda 100 kvadrat maydonga ega, unimizni 520 ming so'mdan bitkazib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsataveramiz.